xotim toyi degan xotamtoy deydi bizda de, e, xotim attoiy toy qabilasidan xotim degan saxovatli kishi o'tgan hotim utoiy deydi de, arablar bizda de, xotamtoy deydi de, saxovat bilan mashhur bo'lgan o'g'li adiy qizi saffona musulmon bo'lishgan rasuli akram alayhissalotu vassallomn oldiga kelib saffona kelganda rasululloh aytganlarki alayhi salotu vassalam otang makorimul axloq olijanob xulqlarini yaxshi ko'rardi deganlar saxovatpesha bo'lgan juda yam lekin u saxovatdan nimani istagan saxovat pesha degan nomni istagan u o'sha nomi bilan faxrlanib yurgan kerilgan shunda saffona aytdiki otam shunaqa edi haqiqatdan o'ta saxovat pesha edi otam shuni cennet, evaziga jannatga jannatni oladimi deydi yo'q dedilar rasululloh nimaga deudi chunki otang u bilan ovoza istagan xolos dedilar o'zini ovoza qilishni istagan sahovat pesha degan nom istagan xolos ko'rdingizmi o'shaning uchun hadisda keladi do'zax qizdiriladigan uch kishi bor birinchi do'zaxga tashlanadi do'zax o'shalar bilan qizdiriladi boshqalar ularni ustiga tushadi qori mujohid va saxovat pesha qori ali qur'on degan nom qori degan nom uchun qori bo'lgan o'shaning uchun o'qigan o'qitgan olim yoinki yani ilmni olim deyilishi uchun maqtanlishi uchun o'qitgan mujohid shijoatli deyilishi uchun jihot qilgan boy saxovat pesha deb maqtanishi uchun saxovat qilgan bo'ladi ko'rinishida oxirat amallari va dinning islomiy amallarning eng buyuklari sahovat peshalik jihod ilm o'qib o'rgatish qur'onni o'qib o'rgatish eng buyuk amallar shu buyuk amallar oxiratni eng yuqori darajasini olishga vasila bo'ladi vosita bo'ladi ammo niyat buzilishi bilan ular dunyoviy amalga aylanadi dunyoviy amalga aylanib dunyoda ajr olib qolmaydi oxiratdagi ajrdan mahrum bo'ladi oxiratdagi ajrdan mahrum bo'libgina qolmaydi dinni dunyoga vosita qilgani uchun do'zaxga birinchi uloqtiriladi do'zaxga o'tin bo'ldi deydiyu o'tin Çubyanı bo'ldi degani tushib yonish emas tushib yonadiganlardan oldin tushib ularni ham qo'shib yondiradigan bir yoqilg'iga aylanadi ko'ryapsizmi mana shunday og'ir azob qayerdan kelyapti niyat buzuqligdan kelyapti niyat nimada buzilyapti oxirat amali bilan dunyoni istashdan kelib chiqyapti u masalan e'tibor qilsangiz uchalasi ham moddiy boylik istagan emas dunyoni ne'matlaridan moddiy narsa istagan emas nom istagan xolos qori degan nom olim degan nom shijoatli bahodir degan nom sahovat pesha degan nom istagan xolos muqobilida dunyo matosini istagan emas bizni ko'zimizdagi pul yoiki uy yoiki boshqa nom istagan nom istagani uchun do'zaxga o'tin bo'lgan